ammo til bilan niyat qilishlik, niyat kirdim bu guzaram 4 rakat sunnat bo'lmoqda deb masalan, yoki arabchalab nima aytgan usolliya salat, rakat salat kada deb o'sha arabchalab niyat qilishliklar bu narsani Abu Hanifa rahimahulloh bid'at deganlar. Al-Mawsu'a al-Islamiyyada quyidagilar aytiladi. Zahaba al-Hanafiyyatu fil-Mukhtari va Shafi'iyyatu wal-Hanabilatu fil-Mazhabi إلى أن التلفظ بالنية في الصلاة سنة ليوافق اللسان القلب ولأنه أبعد عن الوسواس حنفي دار مختار قول دا همد شافعي دار وحنبلي دار نماز دا نيتنا تلفظ قلش سنة تر تل قلبك موافق بولش اچن ووسوستان ازاغرق بولش اچن دگلر چونكي هج بر حدث va sahobalar hamda boshqa gapi qabul bo'ladigan mujtahidlarning qavlida namozning niyatini til bilan aytish bid'at bo'lishi haqida hech qanday gap yo'q. Niyatni til bilan aytilganda har kim ichida aytishi ma'lum. Bunday narsani hech kim aytmagan deyish uchun bemazhablarning alohida hujjatlari bo'lishi kerak. Eng muhimi, ushbu namozga oid xato deb jar chalishdan kimga foyda bor. Qanday foyda bor?